Xullas, og'alar, bitta спорный вопрос bo'lyapti. Qaysi davlatni aktivi kuchli Instagramda deb aytyapman. Men O'zbekistonniki deyapman. Maqsad akam aytyaptilar, Qirg'izistonniki deyaptilar. Ma'mu akamiz aytyaptilar, yo, Qozog'iston yorib yuboradi deyaptilar. Yigitlar, полный газ. Xullas, hozir aniqlaymiz. Maqsad akam Qirg'izistondan moshinlarni olib keldilar. Bu akamiz Qozog'istondan keldilar. Bu endi men o'zimni moshinam, O'zbekiston. Akamdan qilamiz, agar rozi bo'lsanglar. Kim o'zbek bo'lsa, mana shu videoga like bosinglar. Shu o'zbeklarni aktivini shu yerdan bilib olamiz. Xo'p, Qirg'izistondan Qirg'izistonni bayrog'ini qo'yib kommentariy yozinglar. Qozog'iston bo'lsa, repost tugmasi bor. O'sha repostni bossanglar, kimni aktivi kuchli. Lekin O'zbekiston yutadi baribir, aka. Qozog'iston yutadi. Ha, inshaalloh. Xullas, hammamiz qardoshimizni inshaalloh Tuning House'ga mashinalarni olib kelsanglar, doda qilib tuning qilib beramiz. Gazni bosamiz, O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, olg'a!